Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar, aziz do'stlar. Uzrli sabablarga ko'ra orada uzilishlardan keyin yana stadionga qaytdik va stadiondan videolarimizni nasib bo'lsa davom qilamiz. Mana hozir biz stadiondagi 3 blokimizni eng yuqorigi etajida beton olish ishlarini boshlaymiz, nasib qilsa, bugun. Bu yerda esa крыша larimizni boltlari qotirilishi uchun qo'yilib turgan oyoqlarimiz. Bu har bir etajim eng oxirgi etajlarimizda qo'yilib ketyapti va shunda, nasib qilsa, крыша larimizni стойка lari, oyoqlari, hammasi kelib shunga birikib, mana shundan крыша bo'ladi, nasib qilsa. Bu qismi esa tribuna qismimiz. Mana bu qismida esa har bitta anaqamiz, betonlarimiz, tribunalarimiz betonlari kelib bularni ustida minadi, nasib qilsa, beton bo'lgandan so'ng. Ana bu yerdagi bitgan birinchi blokimizda esa tribunalarni qo'yish ishlari davom qilinmoqda. Tribunalarimiz betonlari olib kelib qo'yilgan, hammasi tayyorlanib. Nasib qilsa, bu uchinchi blokimiz tugatganimizdan so'ng esa уже to'rtinchi blokimizni ham oxirgi etajlari, to'shama qismlari tayyor bo'lib bo'lyapti. Nasib qilsa, to'rtinchi blokimizga ham uzog'i 1,5 haftada yetib tugatib olamiz. Beshinchi, oltinchi, yettinchi, sakkizinchi bloklarimizda esa ishlar juda yaxshi ketyapti. Nasib qilsa, avgust oyini oxiriga qadar bu yerlarni umuman beton ishlarini topshirishni niyat qilib turibmiz. Qo'llab quvvatlab tursangizlar, albatta sizlar bilan birgalikda barisini birgalikda erishamiz, do'stlar.